Assalomu alaykum, futbol xlasmantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barsa va Juventus Aubameyang borasida Arsenalga rasmiy taklif jo'natdi. Arsenal forvardi Pierre-Emerick Aubameyang mavsumning qolgan qismini boshqa jamoada o'tkazishi mumkin. The Athletic xabariga ko'ra, London klubi jamoa hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyangni mavsum yakuniga qadar ijaraga olish borasida Barcelona va Juventusdan rasmiy taklif olgan. Qayd etilsa, Mikel Arteta gabolik 32 yoshli forvardni Dubaydagi yig'inga olib bormagach, Aubameyangning o'zi ham klubni tark etishni istamoqda. London klubi rahbariyati Turin va Kataloniya klubiga hali aniq javob qaytarmagan bo'lsa-da, futbolchini haftalik 350 ming funt maosh olish sababli Arsenal yarim yillik ijara emas, 32 yoshli hujumchini sotishga harakat qiladi. Avvalroq Saudiya Arabistonining An-Nasr klubi Aubameyang uchun Arsenalga 7 million euro transfer puli hamda futbolchiga 3 yillik shartnoma taklif qilgandi. Afrikalik forward londonliklar bilan 2023-yilning yozga qadar kelishuvga ega. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Laporta Madridda Morataning transferini muhokama qildi. Barcelona klubi qishki transferlari onasida Juventus hujumchisi Alvaro Moratani o'z safiga qo'shib olish umidini uzmayapti. El Chiringuito xabariga ko'ra, Barcelona Xavi talabiga binoan Moratani o'z tarkibiga jalb etish borasida bor imkoniyatini ishga solgan. Kataloniya klubi prezidenti Joan Laporta Madridda bo'lib, ispaniyalik hujumchining transferini muhokama qilgan. Alvaro Turinda to'p surayotgan bo'lsa-da, futbolchi huquqiy jihatdan Juve emas, Atletico'ga tegishli. Avvalroq Moratani ham Barsaga o'tmoqchi ekani haqida xabar qilingandi. Turinliklar Dushan Vlahovich transferi borasida kelishuvga erishgach, ispaniyalik hujumchi La Ligaga qaytishni istamoqda. Pogba PSG'ning yozgi transfer onasidagi asosiy maqsadi. Yozgi transferlar onasida Paul Pogba katta ehtimol bilan Manchester Unitedni tark etadi. Fransiyaning Le Coupe xabariga ko'ra, Pogba PSG'ning yozgi transferlar onasidagi eng asosiy maqsadiga aylangan. Klub sport direktori Leonardo fransiyalik yarim himoyachining agenti Mino Raiola bilan bir necha marotaba uchrashib, Pogbaning o'tishi haqida gaplashgan. Parijliklar 28 yoshli futbolchini erkin agent sifatida taklif qilmoqchi. Avvalroq Pogba EMU bilan yoz yakuniga yetadigan amaldagi shartnomasini uzaytirmoqchi emasligi va faoliyatini PSG'da davom ettirmoqchi ekani haqida xabar qilingandi. Ma'lumot uchun, Pogba jarohatdan so'ng hozirda tiklanish jarayonini o'tkazmoqda. Uning fevralda safga qaytishi haqida xabar berilgandi. Traorening transferi qachon e'lon qilinadi? Wolverhampton vingeri Adama Traore Barcelona bilan kelishuvga erishdi deya xabar beradi La Vanguardia. Unga ko'ra, futbolchining transferi rasman bugun 29 yanvar kuni e'lon qilinadi. Traorening tanishtiruv marosimi dushanba yoki chorshanbaga rejalashtirilgan. Ayni damda jamoada 11 raqami bo'sh. Agar klubni yana kimdir tark etmasa, katta ehtimol Adama mavsumda shu raqamda o'tkazadi. Realning ayrim futbolchilari jamoani tark etishni istashmayapti. Madridning Real klubi tarkibida kam o'yin amaliyotiga ega bo'layotgan futbolchilar jamoadan ketishni istashmayapti. Marca nashrining tarqatgan xabariga ko'ra, qaymoqliklar qishda himoyachi Marcelo va yarim himoyachilar Gareth Bale hamda Isco'ni sotishga tayyor. Biroq bu futbolchilar yozda shartnomalari tugashi bilan klubni tark etishni istashmoqda. Himoyachi Jesus Vallejo va hujumchi Mariano Diazlar esa Realni tark etishni istamayapti. Chunki ular hali ham tarkibda imkoniyatga ega bo'lishini kutishmoqda. Yarim himoyachi Eden Hazard esa vaziyatni o'zgartira olishiga va Realning asosiy futbolchilaridan biriga aylanishiga ishonmoqda. Futbolchilar jamoadan ketishni istamayotgan uchun rahbariyat Marcelo, Bale va Isco'ni yozda erkin agent qilib qo'yib yuborishni rejalashtirgan. Qolgan 3 futbolchi bilan esa mojaroga yo'l qo'ymasdan yechim topishga harakat qiladi. Nima uchun Sterling Barcelonaga o'tmagani ma'lum bo'ldi. Nima uchun Manchester City hujumchisi Raheem Sterling Barcelona klubiga o'tmagani ma'lum bo'ldi.
Diari Sport nashrining tarqatgan xabariga qaraganda, Kataloniyaliklar direktori Matte Alemany futbolchi bilan uchrashuvdan keyin uning transferiga taqiq qo'yib qo'ygan. Alemanyaning fikricha Sterling jamoaga moslashib ketishi qiyin bo'lardi. Alemany Xaviga Sterling jamoada marsik bo'lishini aytganda, yakunda Barcelona Ferran Torres bilan shartnoma tuzishga qaror qilgandi. Fatih qachon maydonga qaytishi mumkin? Barcelona hujumchisi Ansu Fati'ning jarohatiga izoh berildi. U 20-yanvar kuni Atletikka qarshi kubok o'yinida jarohat olgan edi. Bu Fati'ning so'nggi paytlardagi birinchi jarohati emas. U avvaliga deyarli 1 yilni o'tkazib borgan va keyinchalik safga qaytgan edi. Ammo bu qaytish qisqa muddatli bo'lib chiqdi. Qo'shimcha mushaklarning jarohati uni 2 oyga safdan chiqardi. Marca nashrining xabar berishicha Fati 20-mart kuni bo'lib o'tadigan El Clasico'da safga qaytishi kutilmoqda. Rangnikning gaplari ham shogirdini jamoada ushlab qola olmaydi. Manchester United o'z yarim himoyasi Donny van de Beekni mavsum oxirigacha APLning boshqa klubiga ijaraga berishga rozi bo'lgan. Niderlandiyalik futbolchi tez orada Crystal Palace futbolchisiga aylanadi. Bu haqda Britaniya matbuoti xabar bermoqda. Kelishuv yakuniy bosqichda va futbolchi tez orada shartnoma imzolash uchun yangi jamoasiga yetib kelish kerak deb xabar beradi Daily Mail. Ralf Rangnick qo'l ostida Van de Beek deyarli maydonga tushmayapti. Biroq nemis mutaxassisi o'z yarim himoyachisiga jamoada qolishni maslahat bergan. Bosqichda Dembele transferiga shubha bilan qaramoqda. Barcelona hujumchisi Usmon Dembele Kataloniya klubida qolishi mumkin deb xabar beradi Le Coupe. Manba bergan xabarga ko'ra futbolchiga postiga qiziqish bildirgan, biroq politsiya rahbariyati Winger tez-tez jarohat olib turishi sababli uni xarid qilish zarurligiga shubha qilmoqda. Oldinroq Dembele qishda Barselona tark etishi mumkinligi haqida xabar berilgandi. Hujumchi joriy mavsum Barcelona safida 11 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Postiga Manchester United hujumchisini tarkibiga qo'shib olmoqchi. Postiga Manchester United hujumchisi Marcus Rashfordning xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Ayni damda Parij klubi futbolchini yozgi transferlar onasi vaqtida tarkibiga qo'shib olishni rejalashtirmoqda. Postiga yozda 24 yoshli futbolchi Kylian Mbappe'ning jamoadan ketish ehtimoliga tayyorgarlik ko'rmoqda. Shu holatda Rashfordning postiga o'tishi mumkin bo'ladi. Ushbu mavsumda Rashford Mbappe'ning 13 ta o'yinida qatnashib, 4 ta gol urdi. Kunde Chelsea'ning yozgi transferlar bozoridagi asosiy maqsadi hisoblanadi. Sevilya himoyasi Jules Kunde Chelsea'ning yozgi transferlar onasidagi asosiy maqsadi. Bu haqda The Telegraph jurnalisti Matt Lowe xabar berdi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yozda fransiyalik futbolchini Chelsea'ga transferi amalga oshishga juda yaqin edi. Ammo transfer onasi yakunida klublar kelishuvga erisha olishmadi. Sevilya londonliklardan 80 million euro talab qildi. Bu mablag' Kundening shartnomasida tovon puli sifatida ko'rsatilgandi. Ammo ko'klar buncha pulni to'lashdan bosh tortdi. Kunde joriy mavsumda La Liga'ning 17 ta o'yinida bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.